Mamlakatımızda inson manfaatlarını ta'minlash, aholining munosib turmush kechirishi uchun zamonaviy sharoitlar yaratish borasida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Yurtimizda amalga oshirilayotgan iqtisodiy, ijtimoiy va madaniy sohalardagi islohotlar samarasini Qoraqalpog'iston Respublikasi misolida ham ko'rish mumkin. Hududning barcha shahar va tumanlarida olib borilayotgan ulkan qurilish, obodonchilik tadbirlari buning yorqin dalilidir. Xalqimiz mentalitetiga xos xususiyat bo'lgan qurilish va bunyodkorlik ishlari barcha sohalarni ham qamrab olgan. Inson qadrini ta'minlash masalasi bosh maqsad etib belgilangan yurtimizda, aniqsa sog'liqni saqlash tizimida qo'lga olingan yirik loyihalar tahsinlarga loyiq. Davlatimiz rahbarining sohani tubdan isloq qilishga va zamonaviy tibbiy xizmatlarni eng olis hududlarga olib borish bo'yicha belgilab bergan vazifalaridan kelib chiqqan holda Orol bo'yida juda katta hajmdagi ishlar boshlab yuborildi. Sohaga ilg'or texnologiyalarni kiritish bo'yicha samarali ishlar yo'lga qo'yilib, aholining malakali tibbiy yordam uchun poytaxtimiz yoki xorijiy davlatlardagi tibbiy markazlarga murojaat qilish holatlari qisqarib bormoqda. Albatta, ushbu jarayon sohaning moddiy texnika bazasini takomillashtirib borishni ham taqozo etadi. Shundan kelib chiqqan holda Qoraqalpog'istondagi tibbiyot muassasalarini zarur zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlash va mutaxassislarning kasbiy malakasini oshirishga alohida e'tibor qaratilgan. Bundan tashqari, hududdagi tibbiy markazlar uchun zarur bo'lgan yangi binolarni qurish ishlari ham davlatimiz tomonidan moliyalashtirilmoqda. Buna bugün hürmetli prezidentimizin başlaması bilen sol özümüzün Qoraqalpog'iston Respublikasi Joqorqi Kengesi hem de Qoraqalpog'iston Respublikasi Ministerlik Kengesinin başlaması bilen Qoraqalpog'iston Respublikasi Denso Saqlaw Ministerligine qarasy bolgan bir qatar obyektlerimizde sol memleketlik dasturga kiritilgen investitsiya dasturlari arqali ire bolgan hem de jaňadan qurulyşlar amalga aşyrylyp atypdy. Atap aýdatan bolsak bir gana Nukus qalasynyň özünde mana Nukus qalasynyň halkynyň bugünkü günde sanının asbabına baylanıslı. Jañadan 10-njy sanly şaňaryk poliklinikanyň taza imaratynyň qurulyşy işlerini alyp barylýan. Soňra jyl jumagy bilen osu obyekti tapşyryw rejelleştirilgen. Mana qoşumça mana bugünkü günde Qystaw medisinalyk jardam oraýy Qoraqalpog'iston filialynyň imaratynyň tozlygy jetip sol halka Aspatlı medisina hizmeti körsötüü barysynda bolan maşgalardan nabat kalıp, el başçılarımızdın sol usunus tekrarlarımızdı nabat kalıp, sol mına 2 jyllyk dastur asasında ýa-da tazadan onlaw jumuşlar alyp barylyp atypdy. Bu obyektiň endi tapşyryw müddetleri sol endigi jylga ötüşi obyekt hesaplanady hemde bugünkü günde mina sırtkı onlaw jumuşlary bejerilip, endi içki onlaw jumuşlaryna ötüp atypdy. Qoşumça aýdyp ötetin bolsak Teritanasyon kesildiğinin emlekhanasının tazadan imaratı buna revonlar jumsalarını alıp şalıp atıp da. Hürmetli prezidentimizden sol Qoraqalpog'iston yerinde bolgan taşrif dağımında sol jergilikli protokolu tika kırıp etken buna Qoraqalpog'iston Respublikasi aymaqlık benden talı orayında da buna 12 milyard sonbala ülken revonlar jumsaları sol halktın bir neşer et sol Denso Soqla Ministerliğine sol benden talı orayında bolgan itirazlarda inabat kalıp buna oda da sol revonlar jumsaları alıp алматыда. Бүгүн күндө айрыкча этибарга алынып отурган эндокринологик кеселдиктердин баарысы боюнча өзүңүз хабарыңыз бар. Мына президентибиздин 102-санлы карарлар чыккан, 103-санлы карарлар чыккан, ошо карарларга тиканда мына эндокринология диспансерлеринин негизинде хирургик жөнөлүштөгү, хирургия жөнөлүшүндөгү бөлүмдөрдү чөлкөмдөштүрүү үчүн мына жаңадан имаратлар курулуп атыпты. Анда бул бөлүмдү ошо жыл жумагы менен тапшыруу алынып отурду. Ошо айтылып отырған объектлер барлығы басламасы міне өзінің режи график деканда жұмыстар алып барылып отыр һәм де сол жыл жұмағымен жұмақланып өзінің міндеттеріне тапсырылуы халқымыз өзіміз халқымызға салтанат түрде тапсырып сол сыпатлы медициналық жәрдем көрсетуге өз үлесін қосады деген үміттеміз. Yon atrofimizdagi bunday yangilanish va o'zgarishlar inson qadrini ta'minlashda katta ahamiyatga ega. Yana bir e'tiborli jihat, so'nggi 5-6 yil ichida Orol bo'yi aholisiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifatini yaxshilashda xorijiy davlatlar bilan hamkorlik masalasiga ustuvor vazifa sifatida qaralmoqda. Nukus shahri va qator tumanlarning shifokorlari xorijining ilg'or tibbiy markazlari va klinikalarida o'z malakasini oshirib kelishayotgan bo'lsa, sohaning texnika bazasi ham zamonaviy jihozlar bilan ta'minlanmoqda.
Bundan tashqari Nukus shahrida onalar va bolalar uchun mo'ljallangan gospitalning qurilayotgani Orol bo'yi hududi tibbiyotida yangi sahifani ochib bermoqda. Bu muassasa hududdagi jahon standartlari talablariga to'la javob beruvchi birinchi tibbiy markaz bo'ladi. Qurilishi o'tgan yili boshlangan ushbu obyektni mamlakatimizdagi yetakchi qurilish tashkilotlarining biri hisoblangan Chinor Group kompaniyasi tomonidan olib borilmoqda. Этот проект в городе Нукусе в Узбекистане. O'zbekistonning Nukus shahridagi bu loyiha onalar va bolalar uchun kasalxona hisoblanib, Shayx Xalif bin Zoyid al-Nahayon jamg'armasi tomonidan moliyalashtirilmoqda. Ushbu obyekt to'laligicha, ya'ni qurilishi va o'rnatiladigan asbob-uskunalari ham, mebeli ham jahon standartlari darajasida bo'ladi. Gospital 120 o'ringa mo'ljallangan. Umuman olganda, tibbiyot markazi eng ilg'or texnologiyalarga asoslangan bo'ladi. Obyektni kelgusi yil sentyabr oyi oxirida foydalanishga topshirishni rejalashtirganmiz. 120 koyek. Demak, ushbu jahon standartlari darajasidagi tibbiy muassasa kelgusi yildan boshlab hudud aholisi uchun xizmat ko'rsata boshlaydi. Qoraqalpog'iston Respublikasida 2020 yildan boshlab sog'liqni saqlash sohasida amalga oshirilgan qurilish bunyodkorlik ishlariga biroz to'xtalib o'tadigan bo'lsak, o'tgan 2021 yilda jami 11 ta tibbiyot sohasi obyektlarida 56.8 milliard so'mlik ish hajmi bajarilgan bo'lsa, joriy yilning 9 oyining o'zida 9 ta tibbiyot obyektida 71.6 milliard so'mlik qurilish rekonstruksiya ishlari bajarildi. Kelgusi yilda esa bu boradagi ishlarni amalga oshirishga 77.8 milliard so'm ajratilishi va 13 ta tibbiyot obyektlarini qurish va rekonstruksiyalash nazarda tutilmoqda. 2022 yilning davlat investitsiya dasturi doirasida Qoraqalpog'istondagi bir qator eskirgan tibbiyot muassasalarini kapital ta'mirdan chiqarish rejalashtirilgan bo'lib, ular orasida Nukus shahridagi Respublika ixtisoslashtirilgan ilmiy-amaliy dermatovenerologiya va kosmetologiya hududiy markazi ham bor. Pudratchi tashkilot tomonidan mazkur obyektda juda katta hajmdagi qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirilib, tibbiyot muassasasida eng zamonaviy talablarga javob beradigan sharoitlar yaratildi. Bundan bir necha oy oldin boshlangan markazdagi ishlarning 95% bajarildi. Ushbu tibbiyot muassasasi joriy oy yakuniga borib foydalanishga topshirilishi rejalashtirilmoqda. Shu bilan birga mazkur hududga yaqin joylashgan yana bir tibbiyot muassasasi Respublika hududiy perinatal markazida ham kapital ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Aprel oyida boshlangan qurilish ta'mirlash ishlari nihoyasiga yetib qoldi va ushbu obyekt ham joriy yil oxiriga borib xalqimizga xizmat ko'rsata boshlaydi. Eng muhimi, ushbu yangilanishlar faqat yirik shaharlar va tuman markazlarida emas, balki chekka qishloqlarda ham o'z samarasini ko'rsatmoqda. Pirovardida olis hududlarda yashovchi aholi uchun tibbiy xizmat ko'rsatish sifati tubdan yaxshilandi. Xususan zamonaviy tibbiy muassasalarning bunyod etilayotgani, ularning ilg'or texnik va davolash uskunalari bilan jihozlanishi, sog'liqni saqlash tizimidagi xalqaro tajribalarni amaliyotda keng qo'llash imkoniyatini yaratmoqda. Shu jihatdan qaraganda Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi davolash profilaktika muassasalari faoliyatini tibbiyotimizdagi yangilanishlarning o'ziga xos ifodasi deyishimiz mumkin. Shu jihatdan qaraganda Orol bo'yi hududida so'nggi 2 yil davomida tizimdagi 20 dan ziyod davolash muassasalarida davlat dasturi doirasida yangi qurilish va rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. Prezidentimiz tomonidan asos solingan sohadagi o'zgarish va yangilanishlar samarasidan aholi minnatdor. Mo'ynoq tumani misolida fikrimizni davom ettiradigan bo'lsak, ushbu chekka hududda ham e'tiborga molik ishlarning amalga oshirilayotganiga guvoh bo'lamiz. Bugungi kun talabi aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilashdan iborat. Uzoq yillar davomida rahbarlarning diqqat markazidan chetda qolib ketgan tumanda bugungi kunda boshqa sohalar qatori tibbiyotga ham yetarli darajada mablag' ajratilib, e'tibor qaratilyapti. Bu borada O'zbekiston Respublikasi prezidentining joriy yil 17-maydagi tibbiyot muassasalari xodimlarini moddiy qo'llab-quvvatlash hamda rag'batlantirishni kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni yangi imkoniyatlarni ochib berishga xizmat qilmoqda. Boshqacha qilib gapiradigan bo'lsak, ushbu hujjat mamlakatimizning yetakchi tibbiyot markazlarida faoliyat yuritib kelayotgan yuqori malakali shifokorlarning chekka hududlarga borib ishlashini har tomonlama rag'batlantiradi.
Hakikatında da bizler kengi uaktları sunday vrachlardan nesine bizler zarur edik. Sebebi atap aytkanda vrachlardan jetispeuchiligine, vrachlardan azlığından sentrge katnau, Moynak rayonundan sentrge katnap jurgan aurularımızdın nesine jeñil boldu. Endi hazır bular ol usak rayonlarga katnama şu jerde oturup öz üyinde yaki öz so balnisamızın teritoriyasında so poliklinikalarımızda өзіне тиісті емдерді алады, һәм керекті жолламаларды осы жерден беріліп отыр. Біздер осы уақытқа дейін қанша қиналып отырған болатын болса, қазір толық мүмкіншілікті шарайат жаратылып берілді. Міне айтайық, шипакерлердің келуіменен диагностика жұмыстарда сапалы атқарылып басланды. Haqiqatan ham malakali kadrlar yetishmovchiligi chekka hududlarda joylashgan tibbiyot muassasalarining ham u yerlarda yashovchi aholining ham juda katta muammosi bo'lib kelgan. Endi esa prezidentimiz farmonlari qabul qilinganidan so'ng markazdan olis hududlarga kelib ishlaydigan malakali shifokorlar soni ortib bormoqda. Shunday qarorga kelgan malakali shifokorlarning biri Farg'onalik Xayrulla Aliqulovdir. Umumiy amaliyot shifokori sifatida faoliyat yuritib kelayotgan qahramonimiz birinchilardan bo'lib Mo'ynoqqa kelib ishlashga ahd qildi va bugungi kunda shartnoma asosida tumandagi 6-son oilaviy poliklinikasida ish yuritmoqda. Ushbu tibbiyot muassasasiga biriktirilgan aholi uchun yuqori malakali shifokorlar o'ta zarur edi. Bugungi kunga kelib Farg'onali tibbiyot xodimi mahallada yaxshi tanilib ulgurdi. 24 yildan beri oilaviy shifokor bo'lib ishlayman. Men kelib bu yerda bir hayron qoldim. Bu yerda xalqqa qilingan shu infratuzilmani ko'rib men hayron qoldim. Juda yaxshi. Xalq davlatdan rozi. Faqat tibbiyotda ozgina kadr masalasi yetmaganligi uchun ozgina ularda muammo bo'lgan. O'sha prezidentni xalq tibbiyotda rozi bo'lsa, davlatdan rozi bo'lgan degan shiorini men shior qo'yganman o'zimga. Shu bo'yicha ishlab, ozgina o'zimning qo'limdan kelganicha tajribamni qilib, yana yangi kelayotgan doktorlarga ham o'z tajribamni almashmoqchiman. Prezidentimiz farmoniga binoan Toshkent shahridan, respublikamizning boshqa viloyatlaridan va chet davlatlardan olis hududlarga, ya'ni Taxtako'pir, Chimboy, Qorauzak, Shumanay, Bo'zato, Qo'ng'irot tumanlariga borib ishlovchi shifokorlarning oylik maoshiga dastlabki 3 yil davomida 100%, Mo'ynoq tumanida ishlovchilarga esa 200% miqdorida qo'shimcha ustama to'lab berish belgilab qo'yilgan. Mazkur hujjat qabul qilinganidan so'ng mamlakatimiz viloyatlaridan bu yerga 10 ga yaqin malakali shifokorlar kelib, tuman aholisiga tibbiy xizmat ko'rsatmoqdalar. Mo'ynoq tumani tibbiyot birlashmasiga qarashli 3-son poliklinikada oldin amaliyotchi shifokor lavozimi bo'sh turgan edi. Bugun ushbu lavozimda Xorazm viloyatidan kelgan Shirinoy Ikramboyeva ishlab kelmoqda. U ham hududda yashovchi 2000 nafardan ziyod aholini tibbiy ko'rikdan o'tkazish, turli xil shikoyatlar bilan kelgan bemorlar davolash, shu bilan birga sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish ishlarida faollik ko'rsatib keladi. 216-chi buyruq bo'yicha ishlaymiz asosiy oilaviy shifokorlar, patronaj xizmati, aholi bilan ki mahalla bilan birgalikda ishlash shu ishlarni yo'lga qo'yib berdik. Aholini hozir poliklinikaga bu yerga qatnashi ko'paydi. Oldin endi bu yerda vrach bo'lmagan, vrach yetishmagan, shu sababli uzoq Qo'ng'irotga, Nukusga borib ko'rinib kelganda aholi. Masalan, ularning vaqti ketgan, yo'l kirasi ketgan shunga, lekin hozir o'zlari shu quvonib, eshitib, mamnun bo'lib bizani shu kelganimizga quvonib, shu kelib ko'rinib turibdilar. Qo'limizdan kelgancha barcha shu yordamimizni berib, maslahatlarimizni berib, davolab turibmiz bemorlarni. Shuni alohida e'tirof etish joizki, so'nggi yillarda mamlakatimizda aholi salomatligini mustahkamlash, onalik va bolalikni muhofaza qilishga ustuvor vazifa sifatida e'tibor qaratilib, bu tibbiyot sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarning tub mazmun mohiyatiga aylandi. Ushbu islohotlar sohadagi dolzarb muammolarni samarali hal qilishda, aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatlar sifatining yaxshilanishida, odamlarning tibbiyotga bo'lgan ishonchi ortishida hamda tibbiy xizmat olish imkoniyatining kengayishida muhim omil bo'lmoqda. Pensiyada bo'lsam ham, shu vrach bo'lib, shu xirurg bo'lib, shu xalqqa yordam berish uchun shu Mo'ynoqqa kelib ish boshladim. Glavvrachi, administratsiyasi hammasi yaxshi kutib oldi bizlarni, ishga qo'yishdi. Inak kelganimdan buyon shuncha operatsiya qildik. Respublikamizning eng chekka hududlaridan biri bo'lgan Mo'ynoqqa markazdan tajribali jarroh, pediatr, umumiy amaliyot shifokorlarining kelib faoliyat olib borishi tuman aholisiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifatini yangi bosqichga ko'tarish imkonini yaratib berdi. Shu bilan birga
Bunday amaliyot mahalli mutaxassislarning kasbiy malakasini oshirish uchun ham qulaylik degani. Olingan ma'lumotlarga qaraganda Mo'ynoq tumani tibbiyot birlashmasida yana 20 dan ko'proq shifokorlarga ehtiyoj bor. Ushbu lavozimlarga malakali mutaxassislarning tayinlanishi kutilmoqda. Demak, sohada boshlangan islohotlar davom ettiriladi va aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifati yanada yaxshilanadi. Davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan farmonga ko'ra, boshqa hududlarga borib ishlash istagi bildirgan shifokorlar uchun yetarli turmush sharoitlarini yaratib berish ham nazarda tutilgan. Shuning uchun ishga qabul qilingan tibbiyot xodimlari turar joy va boshqa zarur jihozlar bilan ta'minlanadi. Andijonlik Mahmudjon Abdulnazimov ham o'z oilasi bilan Mo'ynoqqa ko'chib kelib, bu yerda ish boshladi. Kelib, shartnoma tuzib, sharoitlarni ko'rib ketdim. 5-dan boshlab shu yerda ish boshladik. Borib, ayolimni ham olib keldim. Ayolim pediatr vrach bo'lib ishlaydi, ekstrenida. Ayolimni olib kelib shu yerga joylashtik. Mana sharoitlari yaxshi ekan, kvartiralarni qilib berdi, xudo xolasa. Bu yog'iga ham xalqqa ancha yordam bo'lar ekan. Bizga o'xshagan vrachlar shu yerlarga kerak ekan albatta. Sharoitlarimiz yaxshi, ish joylarimiz ilu, kuniga 14, 13, birarda 15tadan chaqiruvlarga boryapmiz. Chaqiruvlarda haqiqatda xalqni birinchi yordamini ko'rsatib, ular o'zlaricha g'ururlanib rahmat aytib kuzatib qo'yishadir. Aholi salomatligini saqlash tizimida amalga oshirilayotgan bu kabi ezgu ishlar xalqimizning bugungi kunidan rozi bo'lib, ertangi kuniga ulkan ishonch bilan qarab hayot kechirishiga xizmat qilmoqda.